Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Biz bugun Farg'ona viloyati Bog'dod chorva bozoridamiz. Qo'y bozoridamiz akalar. Bugungi narx-navolar haqida to'liq ma'lumot beramiz. Bozorimiz gavjum. Odam to'la. Ob-havo noqulay bo'lishiga qaramasdan odamlar to'la akalar. Birinchida nima deydi, qo'zilardan boshlaymiz. Qo'zi narx-navolardan boshlab sekin katta qo'chqor va so'liqlarni ham, ona bolalarni ham narxini to'liqroq yoritib beramiz. Birinchi videomiz doimgidek ichkarida bo'ladi. Ikkinchi videomiz tashqarida mol qo'ylarni sotilgan narxlari bo'yicha bo'ladi akalar. Orqa tomonimiz mol bozori. Bozorlar o'tgan yillarga nisbatan odam ham, mol qo'ylar ham juda ko'p kirgan. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz akalar, chunki ozgina shamol bor. Baribir ovozimiz to'liq yetib bormay qolishi mumkin. Biz o'z video syomkamizni boshladik. Bizni kuzatishda davom etinglar. Bittadan like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Akalar, boshini qo'zilardan boshladik. Qo'zilar narx-navosini so'raymiz. 2 2,5 oylik variantlardan. Narxini so'raymiz. Olmang. Aka, yaxshimisiz? Sizmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Nechi puldan aka bular? 3 million 200 mingdan kami bor. 3 million 200 dan. Qo'chqor? Bari qo'chqor. Bitta Hammasi qo'chqor. Bir dona so'liq, qolgan hammasi. Uyga tushmay ulton mavla ketasiz bari. 90 tasi tushyapti. Aha, tushyapti, xudo xohlasa. 30 ta urg'och zo'rlardan tushyapti. 60 ta qo'chqor, 30 ta so'lig'idan tushyapti ekan. Manzil Bog'dod Ultarmada. Qo'sh tegirmon. Qo'sh tegirmonda. Qo'sh tegirmonda akalar. 16 dan 17 ta qoldi. Bari erkak. Bitta urg'ochisi Aha. bor. Puli arzon. Bo'ldi. Optim olganga bitta bonusi ham bor. Bir dona bonusi bor. Agar hammasini bir joyga olganga akalar 10 tasini bir joyga olsangiz bittasi bonus qilib beramiz deyishyapti. Akamiz aytib o'tganidek qo'zi bilan shug'ullanishadi. Mana shu hozir oldingi partiyani oxirgilaridan ekan, yangi qo'zilar bugun yana tushadi deyishyapti. Buni bir joyga olganga nechi pul? 3 pastida bitadimi, bitmay qoladimi? Optim olsa bitta berib ham olaveramiz. 3 pastida bitadi. Joy bo'shatishga akalar. Yana bo'shatish kerak. Joy bo'shatishga. Bo'ldi. Telefon nomerini yana bir marta aytib yuboring. 90 166 166 58 80. 58 80 ga aloqa chiqaverasizlar akalar. Joy bo'shatishga. 3 ta pastida bir joyga olganga hammasi qo'chqor, 2,5 oylik, 3 oylikka borib qo'ygan pashta. Qo'zilar. Bo'ylari 60 plus minusda. 60 plus minusda. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, bozorda qo'zi to'libdi lekin. Bozorda qo'zi to'libdi mana kattaroq. 4-5 oylik variantlarda. Ha, aldansang qo'ziga aldan deyapti. Endi biz ham to'g'risini aytyapmiz, beradi. Hoji buva, nechi pul aytyapsiz? Sizga bermaydi demayapman, beradi. Sizlarni puliga beradi, lekin ular o'smaydi. Ular o'sadigan. O'tmaydi deyapti. Hoji buva, nechi puldan ekan? 4 milliondan kami bor. 4 million so'mdan kami bor deyishyapti. 3 million 200 dan qilyapsizmi? 3 million 200. Ha, ancha bor ekan. To'ppa to'g'ri. 3 million 200 ming so'mdan so'rashyapti, lekin hoji buvamiz bermaydi. Chunki qo'ylar katta. Yirik qo'ylar. Yirik qo'ylar. Yana qo'zilardan terib qo'yishibdi. Bular kattaroq ekan. Bular 5 oylikka borib qolgan menimcha. 4,5-5 oylik. Zo'r. Sotilib shekilli mana shunisi. Bu yoqda chekkaga yana ham kattaroqlarni terib qo'yishibdi. Sekin narxini so'raymiz. Aka, nechi puldan ekan? 3,5 dan. To'rtdan deyapti. Aha, kami bor. Holatiga qarab. 4 million so'mdan baho aytishyapti. To'rtdan kamiga bo'lmaydi. Kamini, ha, bular ha katta ekanda ular. To'rtdan chekkada. Bir dona. Mana shuni to'rni pastida bitmaydi deyishyapti ekan. Yirik ekan. Ichkariga nisbatan. Hozir mana uni 3,5 milliondan sotishibdi. 3,5 ga sotishibdi. Mana shu arqonga, ipga boylab turganini. Bularini 4 million so'mdan kami bor deyishyapti. Qo'ylari yaxshi lekin. Kashtan цвет. Bir dona sarig'idan bor ekan. Yo'q. Yo'q, mana bir joyga boylab olishibdi. Ulardan ham narxini so'raymiz. Savdosi bo'lyapti. Aka, nechi puldan ekan qo'zilar? Qo'zilar 4dan kami bor. 4dan kami bor. 4 million so'mdan kami bor ekan. Qo'chqorlari 5 dan, so'liqlari 4 dan. Ha, bo'ldi. Chiqarib YouTube'ga Alohida ajratishadi. Holatlari. Holatlari ham tiniq ekan mana. Bu yoqdan ko'r, bu yoqdan ko'r. Qo'y ko'r deydi-yu. Savdosi bo'lyapti. Necha pul qilishyapti? 3dan qilish. Ikkita sovlig'ini Ikkita so'liqda 3 milliondan. Lekin bermaysiz. Beramiz ozroq bor. Ancha bor ekan. Ancha bor. 3 tan bo'lsa ancha bor. Qo'yni holatini ko'rib turibmiz-u. Qo'yni holati katta. Manzil qayerda? Telefon nomerini aytib keting. Yangi Qo'rg'on manzil. Yangi Qo'rg'on nomer 94 94 012 012 19 81. 19 81. Akalar, aloqaga chiqinglar. Katta-katta qo'zilaridan axtarib, qidirib yurganlarga narxini yaxshi aytishdi. 3 milliondan ozgina masalan balandroq bo'ladigan bo'lsa ham yaxshi bozorga nisbatan. Yana qo'zilardan ko'rsatamiz. To'g'rimi? Necha puldan ekan qo'zilar? 4dan kami bor, qo'chqor. So'liqlari necha? Yo'q, hammasi qo'chqormi? Bitta so'liq bor, sotdik. Bir dona so'liq bor edi, qolgani sotildi. 4 million so'mdan kami bor. Yosh oyligi 5 oylikka borib qolgan почти. 4 oy 5 4 oy shunaqa. 4 oydan o'tgan, 5 oyga hali borib bormagan deyishyapti. Telefon nomerini ayting. 91lik 91 686 686 53 50. Ichkarida 32 dan 53 kam bor. 50. Ko'rsatdim. Ichkaridagi 3 million 200 ming so'mdan kami bor deyishyapti. Bular tashqariga nisbatan kichikroq. 2 donasi sotilibdi akalar ichkaridan. Qo'zilar joyida. Qo'zi narxini so'raylikchi. Necha puldan aka? 3 milliondan aka kam bor. 3 milliondan. Qo'chqor so'liq? Qo'chqor so'liq aralashiga. 3 million so'mdan kami bor deyishyapti. Legenda boshqachalarmi? Tayyor junni olib qo'yibdi. Mana shunisi ham qo'chqor ekan. Junini olib qo'yishibdi. Narigilar oqlar qanaqa u? Samolyotga chiqqan qo'ylar bolalar. Samolyotga chiqqan qo'ydi bolalari deyishyapti. Samolyotda kelganmi ota-onasi? Bu nima zot bu o'zi? Qo'chqor bitta so'liq. Bitta qo'chqor, bitta so'liq. Mo'g'ulistonni qo'yi bu. Mo'g'uliston, ha, dumbasi pastga osilgan qo'ylardan, ha? Dumbasi past yo'q hisobda. Nimani o'rniga, quyonni o'rniga. Qiziqishga boqib yeydigan. Necha pul oqlar? Tuqqanda ham ikkita, ikkita, uchta, uchta tuqqan. Puli necha pul? 7,5 million kami bor. 2,5 million so'mdan 7,5 kami million. bor. Zo'r. Nomerni aytingchi qani? Bitta qo'chqor, ikkita so'liq. Aha. 97lik. 97 336 336 38 35. 38 35. Manzil Uchko'prik Qumariq. Uchko'prik Qumariqda akalar, o'sha territoriyadagilar telefon qilaverasizlar bemalol. Yangi turibdi-yu. Mana bola necha pul? 12,5 jupiga. Jupiga 12 million 500 ming so'm deyishyapti. Mana shu holatda qo'y. Yana bitta. Mana bolalar narxini so'raylikchi o'zi. Narxi chiqadi. Yana bola necha pul aka? Yine bola 6 million bo'lsa sotib yuboramiz. 6 million bo'lsa sotib yuboriladi. Mana bola. Yine bola 6 million. Yangi tug'ruq. Yangi tug'ruq akalar. Mana tashqariga уже sotilganlar. Ahadjon o'z aka. Sotilganlarni ham terib taklab qo'yishibdi. Bozorda уже bu yoqda yangi olib sotarlar, dehqonlar ham bor orasida. Ona bolalar necha puldan ekan aka? 6,5 dan. Bolalari qo'chqor? Bitta qo'chqor, bitta so'liq. 6,5 million so'mdan baho aytishyapti. Bozor nechi pul qildi yo hali qilmadimi? 5 million 700 ha? Bolasi qo'chqordimi? Bolasi qo'chqordi 5 million 700 ming so'm qilishibdi. Zo'r. Yo'ldan sekin ketaveramiz. Ana bolalar olaverar. Yana bolami hoji bobo? Nechi pul ekan? Sotildi 5,5 ming. 5,5 millionga sotildi, ha? Bolasi nima edi? Qo'chqor. Qo'chqor, ha? Birinchi tug'ishi. Birinchi tug'ishi, bolasi qo'chqor. 5,5 million so'mga sotilibdi. Ona bolalar ham 5,5 dan 7,5, 8 milliongacha shekilli bugungi bozordagi narxlar. Qo'chqor tayyor, juni olingan variantlaridan. Hoji buva, assalomu alaykum. Nechi puldan nechi pulgacha qo'chqorlar? Neyini ko'ramiz? 4 million 500'dan 4 million 500 dan bunisi 5 million. Bittasi 5 million. Mana shu nechi pul bo'pti mana? Aka 5 so'ragan. kam bu. 5 million so'm kami bor deyishyapti mana shu. Semiz ekan o'zi ham. Yaltirab boribdi. Kichikroq ekan, ammo semiz ekan. Yo'q, yana so'raymiz. Aka, qo'chqorlar nechi puldan aka? 5,5 milliondan kami bor. Manzil qayerdagi? Jalada iqtisodiy zona. Iqtisodiy zona. Telefon nomerini aytib o'tib ketay endi. 91 91 024 024 77 77. 77 77. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'chqorlar kichikroq aqiqa marosim to'ylariga bemalol yaraydi. So'ysa bo'ladi. Narxini tushib berasiz, xudo xolasa kelishtirib. 5,5 kami. 5,5 million so'mdan kami bor deyishyapti. Xayrini qilib, kamini cho'tki narxlarda qilib berishadi akalar. Aka, nechi pulga sotildi? 74. Bittasi mana shunisimi? 7 million 400 ming so'm. 7 million 400 ming so'm. Katta, katta qo'chqor ama. Zo'r olibsizlar. Katta narsa ekan. Aka, qo'chqorlar nechi pul ekan? 8 dan kami bor deyapsiz. 8 million so'mdan kami bor ekan. Ikkita sariq, bitta qorasidan. Ikkita sariq, bitta qorasidan. Qo'chqorlar. Umbar azizlari yaxshi ekanligi mana shunisi. Sariqni so'raymiz. Qo'y yorma, haqiqatda zotga olsa, umuman Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? Pulini aytib qo'ying bo'ldi. 25 deyapti, jinda o'tib berdi 20 ga deyapmiz. 20 ga o'tib ber deyapsan. Ha, zotga. Zotga. Tirik vazmini ham o'zi 150 kilo ekanda. 150 ga boradimikan? Katta qo'y, 16 kichkina ko'rinyapti. Rosa ham to'ldiribdi o'zi ham. Bu ham Kelar qo'chqorimiz. 25 million so'm baho aytishyapti. Nechta tish? Akalar, birinchi videomizni yakunladik. Farg'ona viloyati Bag'dod Chorva bozoridan bo'ldi. Ikkinchi videolarni kutinglar, xudo xohlasa chiqadi.